Assalomu alaykum hammaga. Yangi Cobalt mashinasiga hozir Malibu signal qo'yib berdik. Mana-ki, Malibu signal. Yo'llari yaxshi. Hamma taraf zo'r joylashgan. Hech qanaqa sim ko'rinib qolmagan. Mana ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Radnoy holda turibdi. Ortishan narsalar yo'q, hech qanaqa bir kesilib o'shanda qilib qo'ygan joylari yo'q mana. Sim ko'rinar ko'rinmas o'shanda qilib qo'ygan. Hamma joy akkuratni qo'yilgan signal ustunov. Signal ustunovga qilib berish, hop, Cobalt mashinasi 30 ming so'm. Hop, keyin hozir fosfor qo'yamiz. Fosfor qo'yishda ko'rsatib o'taman mana. Mana shunaqa fosfor bo'ladi. Zamok joyiga qo'yiladi. Mana zamok qirilib qolgan mana. Qirilib qolgan joylari ko'rinayotgan bo'lsa, hozir fosforni qo'yib beramiz. Fosforni shkolda turadi. Hozir yopishtirib beraman. Samokleysini olayin. Mana orqasi samokleysi bo'ladi, qizil. Qoptachasizlar shuni. Keyin mashin quflangan tomonida navotka yo'q mana. Xuddi mana shunaqa yopisha. Qo'yamiz. Bo'ldi. Ustam bo'lsangiz. Bemalol. Boshdi. Mashina zavod bo'ldi. Hech qanaqa qurib tashlamaydi. Fosforni yaxshi tomoni shu kechasi yorug' tursa yonib turadi. Keyin bagaj knopka qilib berdik. Mana shu airbagda nimasi yonib turadi, svet podsvetkasi yonib turadi. Fosforni yoqilmaydi. O'shani bossam qilib berdik. Bu bosiladigan bo'lmaydi. Hozir bosamiz. Bosgan paytda bagajni avtomatik ochadi. Mashin zamok ochilgan bo'lsa ham, yopilgan bo'lsa ham, mana hozir bosamiz. Bosiladigan bo'ldi. Mana ichiga kiradi. Okay, bagaj ochib turibdi. O'zi avtomatik ko'tariladi. Mana keyin spoiler qo'yib berdik, mana ochildi bagaj. Ha, ichkaridan ochdi. Yana bir ochingda. O'z avtomatik ko'tariladi. Spoiler qo'yib berdik, keyin spoiler narxi qo'yib berish bilan 50 ming so'm. O'zini radnoy pultiga ham ochamiz uni. 2 marta bosamiz, ochib qo'yildi. Avtomatik ko'tariladi. Ko'tarilgan payt urmaydi, gubka ham qo'yilgan. Bemalol ishlayveradi. 2 marta bosamiz, ochdi. Kelib yukni olib kelib ko'tarish shart emas. 2 marta bosadi, bo'ldi. Shuning ochiladi, yukni qo'yadi, yopadi. Bo'ldi. Bagaj knopka mana shu yerga qo'yiladi. Hech qanaqa kesilib o'shanaqa zazorlar qolib ketmagan mana. Hozir signal chalishni ko'rsataman mana. Malibu signal. Eshitilayotgan bo'lsa ovozi. Ovozi ham yaxshi. Malibu signal narxi 120 ming so'm qilib beryapti, originali. Qo'yib berishni aytdim. Bagaj knopka o'rnatib berish hamma narsasi ichida o'zimizdan 35 ming so'm qo'yib beramiz. Hamma narsa o'zimizdan. Fosfor narxi 20 ming so'm qo'yib berish bilan. Qo'ygan narsalarni ko'rsatdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat.